Bitta o'zingga savol ber. Telefonda bir kunda telefonga necha soat o'tirasan? Kamida 5-6 soat, kamida. Va yana kelajakda kim bo'lishni xohlaysan degan savolga nima deb javob bera bilasizlar? Man kelajakda, вот, prezident bo'lishni xohlayman deysan. Qanaqa qilib prezident bo'lishi mumkin? San vaqtingni jo'ralar bilan o'tkazishga, vaqtingni qizlarni orqasidan yurishga, vaqtingni maqsadsiz kechasi 12 birgacha ko'chada yurishga o'tkazsang, ota onangga gap qaytarishga o'tkazsang, nimasi yomon? Hozir yomon emas, hozir kayf, lekin kelajakda sanga yomon bo'ladi. Kelajakda конкретно yomon bo'ladi. Kelajakda san boshqalar, atrofingdagilar muvaffaqiyatga erishgan vaqt, sanda hech narsa bo'lmagan vaqtda san o'shanda tushunib yetasan. Sani uyingda bolang uchun bitta pampersga pul topolmagan vaqtingda, bolang uchun каша siga pul topolmayotgan vaqtingda, ayoling bilan нормальный hayot, o'zing orzuyingdagi hayotda yasholmayotganligingda, ana o'shanda afsus qilasan. Да, hozir sanda шикарно, hozir kayf qilib yashayapsan. Noto'g'rimi? Yo, bir so'm pul topmaysan. Mana qara, bir so'm pul topmaysan. Свет ga pul to'lamaysan, gazga pul to'lamaysan, ota onangga bir so'm pul olib kelib bermaysan. Хотя бы mayli, ota onang sandan pul so'ramayapti. Ota onang sandan bitta narsa so'rayapti. Nima? O'qish. Bo'ldi. Mana bolam eng zo'ri bo'lishini xohlayman dedi.